Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar yana kanalim orqali g'oyibona ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun masalliqlari juda ham oddiy, og'zingizda qoladigan mazali pirog tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Buni uchun birinchi bo'lib idishimizga 2 dona tuxum, 200 g da slivishni masla soldim. 100 g da saxirni pudra qo'shyapmiz. Yoki saxirni pudra bo'lmasa, shakar qo'shsak ham bo'ladi. Yaxshilab hammasini mikser qilib olamiz. Hamma massamizni yaxshilab mikser qilib olib, un qo'shamiz. Unni 400-450 g atrofida qo'shamiz. Oddiy xamir holatiga kelgunicha un qo'shib xamir qoramiz. Endi bir pochka, ya'ni 10 g'lik razrahli til qo'shamiz yoki o'rniga ichimlik sodasidan 1 choy qoshiqda to'la qo'shsak ham bo'ladi. Endi xamir qorishni boshlaymiz. Xamirimiz juda ham pesochni xamir bo'ladi. Bu xamirdan har xil pechoniylar tayyorlasak, og'zingizda eriydigan pechoniylar bo'ladi. Hozir pirog tayyorlaymiz. Juda ham pirogni ham korjlari pesochni bo'lib chiqadi. Mana xamirimiz tayyor. Juda ham qattiq, juda ham yumshoq emas. O'rta darajada xamir qorib oldik. Mana ko'rsatib o'tyapman qanaqa holatga kelganini. Endi xamirimizni 2 bo'lakka bo'lamiz. Birinchi bo'lagini tayiga folga qog'oz solib yoyib olamiz. Folga qog'ozi yog'lab bo'lsa, listni o'zida yoyib olsanglar ham bo'ladi. Listni tagini ozgina yog'lab turib yoyinglar. Yoyilishi oson bo'ladi. Pishganidan so'ng ajrashni ham oson bo'ladi. Endi chetlarini kesib olamiz. Xohishingizga qarab yumaloq pirog xohlasanglar yumaloq qilib kesinglar yoki to'r burchak xohlasanglar to'r burchak qilib kesib olamiz. Endi ikkinchi bo'lagimizni ham yoyib olamiz. Chetlaridan chiqqan xamirimizni ham oxirida pishirib olamiz. Yuzlariga urvoq uchun ishlatamiz. Mana pishgan korjimizdan chetlaridan chiqqanini kesib olib ko'rsatdim. Juda ham pesochni og'zingizda eriydigan korj bo'ladi. Endi varenya ishlatamiz. Varenyani tabga qarab, uyingizda qanaqa varenya bo'lsa, foydalanishingiz mumkin. Chetlaridan chiqqan, ya'ni ortgan korjlarimizni hammasini xuddi shunday qilib maydalab oldim. Mayin qilib maydalaymiz. Juva bilan oddiygina norg'ichlar bilan maydalasak ham bo'ladi yoki blenderda maydalasak ham bo'ladi. Yuzlariga, chetlariga sepib chiqamiz. Kanalimizga yangi qo'shilgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni unutmanglar. Juda ham oson narsalar tayyorlab ko'rsataman va hammaning uyda topiladigan mahsulotlardan iloji boricha qo'lingizdagi bor narsadan pishiriqlar tayyorlashni o'rgataman. Albatta kanalimizga obuna bo'lib videolarimizga like bosish esingizdan chiqmasin. Izohlarda qanaqa savolingizlar bo'lsa, yozib qoldiringlar. Hammalarning savollariga javob berishga harakat qilaman. Endi xona haroratida 4-5 soat olib qo'ydik. Ya'ni ustiga paket yopib olib qo'ysak, yana ham tezroq yumshoqqina bo'lib chiqadi. 4-5 soat xona haroratida turadi. Mana kesib ko'rsatdim. Juda ham mayin, og'zingizda eriydigan, ko'ngilga tegmaydigan pirog bo'ladi. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Video ham sizlarga yoqqan bo'lsa, bir donagini like bosib chiqib ketinglar. Like'ning hech qanaqa zarar tomoni yo'q, doim aytib o'taman. Kanalimni rivoji uchun, meni yana ham ishlashimga turtki bo'lish uchun bir dona like bosib qo'yinglar. Yana ham yaxshiroq, yana ham osonroq narsalar pishirib ko'rsataman. Videoyimni oxirigacha ko'rib, izohlarda shirin-shirin kommentlar yozganingizlar uchun Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Hammangizga kattakon rahmat, meni qo'llab-quvvatlab turganingizlar uchun. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarimgacha omon bo'linglar.